Kızla bugün sizle bilen lağman tayarlayımız. Lağma ona kakılın mıydı kodu başımı katırmayla bu uzun stilimdeki bilgence lağma. Birinci mart alif koyayım aslaki lağma kurban ben. Birinci bölüp kazanı dumbadan başlayayım. Dumbamızı cızıp kumasını aldım. Yarımızı kuşlarımızdan salamız. Kızla itibar veriyle. Kuşu kop kovur varmışlar. Bunu da katlı yok kaladı. Proste kızılı keçişi bilen keçiden piyaz savarsıyla böyle. Kuşumuzu kovurulatken pette. Ben her daim aşma kız zirani savarama. Kızla kuş ilanı hıdı bulsa yok kaladı. Uşan için bana rozmarin savarma. Kuşumu hıdı yok. Bu var bu savar oldum. Kuşumuzu az yine kovuruldu. Şimdi çetede piyazı kovurulama. Piyazlarımız oldu. Şimdi kalkı gibi vakit koyup keçiden sandığını salamız. Endi oq turib bilan koreyski karamni qovaramiz. Ne paketida bo'lishingiz mumkin, kechirib qo'ying, so'rab zagotovka qilib qo'yganman. Qozonimiz to'lib qoldi deb bo'lishingiz mumkin, hozir buni hammasi asfalt sotuvga ketadi, keyin qozonimizga yana joy bo'ladi. Ana endi 750 ml tuzimizdan qo'shib yoramiz. Chunki produktlar tuz bilan qovurilsa, mazasi yaxshi bo'ladi. O'zimga o'zim ish sotib oldim deb mana shu tuzni olib borib, qo'llarim ochdi. Endi ketidan zelen, seldir, ichi sinoqlarimizni savaramiz. Endi 66 ming, 35 ming, 39 ming olgan eng qimmat mazasi yo'q, 1 tiyinlik qimmat bolgarskilarimizni solamiz. Bu bolgarskilar o'zi pantovatsiya uchun qilinadi. Oddiysi yo'q ekan-da. Mana svetofor bo'ldi. Endi magazindan olgan shunda uksusga bo'qtirilgan taxir jandig'imizdan solamiz. Qizlar keyingi yozda eslatib olinglar mashinadan bir o'zim qo'llarimni o'ynatib montajga yetib qo'yib. Ovqatimizga bir qoshiq oyjonni tomatidan, bir qoshiq magazinni tomatidan solamiz. Bu rang beradi, bu maza beradi. Deb o'ylaymanda o'zimcha. Hozir ovqatimiz qaynayapti, lekin suvi yo'q bo'lgani uchun tuzini trub orqali o'tirib yeb ko'ramiz. Oho, labim tushdi. Baribir o'zbekligimga boraman. Lag'mon o'zidan chiqqan suv nihoyatda kamlik qiladi, o'shaning uchun qaynagan suv qo'shib yoramiz. Endi xo'jinimni ham suvli lag'monni yaxshi ko'radilar. Bir qoshiq suv yasab yoramiz. Ko'p somel ovqatingiz taxir bo'lib ketadi. Bay bay bay. Bu lag'monni ichmabsizlar, Uyg'uristonga bormabsizlar. Pishdimi? Ha. A suzmaysizmi bir kosa? Lag'mon ismini chiqib. Qizlar hozir direktni ochib, hamma SMS'larga javob yozib chiqishga harakat qilaman. Bilaman, o SMS'larning umuman oxiri yo'q. Nu qo'limdan kelgancha har kuni azgina-azginadan pechenkalarimga javob yozib chiqaman. O'zligi ham bor, menga o'xshashadigan xarakterlar. Shunaqa prikolni kommentariy yozishgan. Hozir men sizlarga keyingi storiesda ularni yozganim va o'zimni yozganimni qo'yib ko'rsataman. Qizlar direktimda juda ham ko'p shunaqa SMS. Men hali beri gift konkurs qilmayman. Lekin muborak ertaga o'zining gift konkursiga start beradi. Garant 5000, prognoz 10000, narx atigi 150 ming so'm. 1K 30 mingdan tushyapti degani. Tak shu tez kirib sponsor bo'linglar. Joylar vobshe kam qolgan. Kechami, kechadan oldin aytuvdi, esimga chiqibdi. Hozir so'ragan qizlarni ko'rib esimga tushdi. Mana profillari krasli, tez apata qilasizlar, gift konkursga sponsor bo'lasizlar. Qarabsizlarki, уже ertadan sizlarga yangi auditoriya kirishni boshlaydi. Voy, qizlar uxlayotgan ekan. Men ko'rpa to'shilib turishiga necha. Hozir shkaflarni ochib ko'ramiz. O. Qizlar Instagramdan deytsizki zo'r profil topdim. 12-13 kunda zakaz qilsanglar kelar ekan, ustiga faqat 3 dollardan qo'yar ekanlar. Masalan, 1 kilo kargo 11 dollar bo'lsa, sizlar zakaz qilgan narsa 100 gram chiqsa, o'sha 100 gramga yarasha pul to'laysizlar. Masalan, azgina bo'pti 1 kiloni pulini olamanmas, yo'q, kiloyligiga mos pul olar ekanlar. Bo'tda mana zakaz qilgan narsalari va kelgan narsalari kattisi bir xil, a bu yerda mana narxlari bilan deysizki kiyimlar. Kirsanglar kanallarda shunaqa chiroyli narsalar bor. Narxlar va pisharzon, dvoykalar 95 ming, 125 ming, 145 mingga troykalar ham bor ekan. Tak shu ulgurib olinglar. Hozir zakaz bersanglar, как раз bahorgi kiyimlarni bahorga yetib kelganda farzandingizga maza qilib kiydirasizlar. Hozir uydan chiqdim.
darmon servisga kelyapman. Chimkentdan mehmonlar kelishgan. Bitta qarindoshimizani azgina tizzalari og'riyotgan ekan, MRT qog'ozlari bor. Hozir ularni ham darmon servisga olib kirib, mangilichini yozib bergan doktorga ko'rsatamiz, chunki mana uje tizzam og'rimayapti. Nazinchinalarini qilib beradilar. Undan keyin Chorsiga borishim kerak. Mustafoni oyog'iga massaj olamiz, taxta yasatishim kerak. Taxta boylab qo'yadi massajdan keyin. Keyin bitta joyga reklamaga borishim kerak. Mustafoni soat 4'da darsdan chiqadi, uni olishim kerak. Xullas, ishim juda ham ko'p. Bugungi eng qiyin ishim Targov sentrdagi uyimga borib, bilasizlar, sikletim bor Targovda. Erimni 2 ta sportivkasini tepasini qidirishim kerak. Qayerga ketgan bilmayman deb borib qidirgin deyaptilar. O'shani qidirib topib kelishim kerak. Xullas, bugungi kunim ham shu vaqt tugaydi. Yulduz, ovqat qilganimda chetiga bamni qurib bo'lmaydi shartda. Bu shirkmi yo'q bilmayman. Chetida qozon chetida farishtalar o'tirar ekan-da, o'shalar uchib ketarmish-da. Boya urudim, bilmasdan ichiga tushib otdim, desam dumbi